assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib mazali o'zbekcha manti tayyorlaymiz birinchi bizga un suv tuz kerak bo'ladi xamir qorishdan ishni boshlaymiz suvga tuzimizni solib aralashtirib olamiz bitta tuxumimizni chaqib unimizni o'rtasiga solamiz boyagi tuzli suvimizni ham solib xamir qorishni boshlaymiz xamiri qattiqroq xamir qilish kerak yumshoq xamir bo'lib qolishi kerak emas mantiga qattiq xamir yaxshi chiqadi 5 o'n minut tindirib tindirib yana zuvala qilsangiz, teki silliq bo'ladi ustini sochiq bilan yopib dam oldirgani qo'yib qo'yamiz endi qiymasini tayyorlaymiz piyoz piyozni mayda kubik qilib to'g'rab olamiz mantiga piyoz maydaroq bo'lgani yaxshi go'sht man qo'y go'shtidan foydalandim yog' bilan aralash yog'li bo'lsa manti mazali chiqadi tuz sepamiz zira zirani no ozgina maydalab olamiz qora muruch mantiga qora muruch bilan ziradan boshqa ziravorlar solinmaydi yaxshilab aralashtiramiz mana qiymamiz tayyor endi xamirimizni olib ikkiga bo'lib olamiz agar joyingiz katta bo'lsa bitta qilib yoysangiz ham bo'ladi Menda joy kichikroq bo'lgani uchun kichkinaroq qilib yoydim xamirimizni boshda un, unlab keyin unini kamroq sepib yoyamiz xamirni yuqqa qilib yoyish kerak juda ham qalin bo'lib ketmasin chunki qattiq xamir yuqqa yoyilsa chiroyli manti chiqadi endi xuddi chuchvoradagi taxlab olamiz faqat mantinikini katta qilib taxlanadi burchak qilib kesib olamiz xamir qattiqqina bo'lgani uchun orasiga un sepmaymiz kesayotganda ham yopishmaydi endi bu tomondan kvadratlarga bo'lib chiqamiz hammasini bir xilda kesishga harakat qilinglar mo'ljal lalolmasanglar o'lchab kesishingiz ham mumkin endi xamirlarimizni yoyib orasiga qiymalarimizni solib chiqamiz buni ham katta kichik qilish o'zinglarni xohishinglarga bog'liq kichkinaroq manti bo'lsa kichikroq kesasizlar kattaroq manti qilmoqchi bo'lsanglar kattaroq kesasizlar bu oddiygina o'zbekcha tugush bu manti ham yaxshi yani chiqadi mana ikkita tomonini konvert qilib o'rab ikkita tomonini yana yopishtirib qo'yamiz agar yaxshi yopishmasa ozgina qo'linglar bilan namlab yorasizlar suv tekkizib yaxshi yopishadi chekkalari ham hammasini shunaqa qilib tugib olamiz endi qasqonimizga mantimizni tagini o'zini yoqqa botirib terib chiqamiz orasini juda zich qilmanglar yopishib ketadi pishganida kengroq bo'lib turishi kerak mantini orasi qirq qirq besh minutga qasqonga baland olovga qo'yib pishiramiz ungacha yuziga sardagin tayyorlaymiz yog'imizga piyoz solib ikkita piyoz besh olti minut qovuramiz ozgina tuz sepamiz bir choy qoshiq tomat yaxshilab tomat bir xil bo'lib aralashib ketguncha qovuramiz yana uch to'rt minut piyoz o'zi yumshab ketadi endi bir stakancha suv solamiz yaxshilab aralashtiramiz suv bilan o'n minut past olovda qaynatamiz sardagimiz tayyor mana mantimiz pishib chiqdi xohlasanglar oddiy usulda suzib tortishinglar mumkin dasturxonga xohlasanglar o'rtasiga qatiq yoki smetana qo'yib tortishinglar mumkin xohlaganinglarcha mana mantini ko'rayotgan bo'lsanglar xamirlari yuqa ichlari ham juda judayam mazali suvli bo'lib pishdi tayyorlab ko'ringlar yoqimli ishtaha hammanlarga keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar